Siyonizm degan lug'atda foydalanib o'tdingiz. O'zingiz tushuntirib bersangiz. Siyonizm 18-asr oxirlarida rasmiy tashkilot sifatida asos solingan. Siyonizm, siyonistlar ikkita odam asos solgan. Emmanuel Carasso bilan Herzl degan odam asos solgan. Theodor Herzl. Bunu qidirib tarixini o'rgansangiz bo'ladi. Ular Yahudi kesimi, Yahudi jamoalarini radikal tushunchasidagi partiya jamoasi. Yahudiylarning ortodoksallari bor. Hali sochini uzun qilib, qoqil qilib, doppi kiyib yuradiganlari ko'p ortodoksal ular. Ortodoksal degani o'zini Yahudi diniga mansub deb biladi. Davlat qurish bizga joiz emas deydi, diniga amal qiladi. O'zini diniga. Siyonistlar bo'lsa, davlat qurishimiz kerak, siyosatga kirishimiz kerak deydi, siyosiylashgan jamoa. Ular o'sha Usmoniy xilofatini ag'dargan odamlar. Theodor Herzl, Emmanuel Carasso bütün dünyadaki boy Yahudilerini bir joyga jamlab, pul tashalaring, davlat sotib olamiz deyishgan. Theodor Herzl Abdulhamid Xonni oldiga kirib, pul va'da qilgan. 200 million atrofida tilla qancha ham katta miqdorda pul va'da qilgan. Tashqi qarzlarni hammasini yopamiz degan. Yevropada siz haqingizda faqat ijobiy gap, tanqid gaplarini hammasini o'chiramiz degan. Xo'sh, evaziga nima xohlaysan deganda Falastindan yer bering degan. Oldin Falastin demagan, Iroqdan so'ragan birinchi. Keyin Falastindan yer so'raganda u kishi aytganki, Abdulhamid Xon, biz degan u yerlarni o'zini narxiga beramiz. Boshqa narxga bera olmaymiz. Narxi nima bo'lsa, qon bilan olganmiz, qon bilan olasan degan. O'shatda daf bo'l degan. Abdulhamid Xon har doim shuni aytib, shundan umid qilaman qiyomat kuni degan. Yer sotmadim degan. Lekin baribir keyingi etapda Carasso, Emmanuel Carasso kelib, Turk xalqi sizni xalifa sifatida qabul qilmaydi degan qog'oz bergan. Deganda Abdulhamid Xon aytganki, meni agar Turk xalqi xohlamayotganda edi, bu xatni bir yahudi bermasdi menga degan. Meni sizlar xohlamayapsizlar degan. Ana o'sha ag'anaj Usmoniy xilofatini ag'darishlikda tashkil qilingan tashkilot bu. O'sha tashkilot bu butun dunyodagi boylarni bir joyga pulini yiqqan odamlar bular. Bu degani ularni siyosati Rossiya deb ishlagan o'sha paytda. Rossiyadagi odamlarga ham ta'sirini o'tkazgan. Tushunyapsizmi? Bizdagi siyosatlarning bir uchi Darvinizm ta'limotini bizga qasddan tiqishtirishligini orqasida shular o'tiradi. Darvinizm, ateizm tushunchalarini shular katta bir mamlakatni manqurtlashtirish uchun shular zimdan harakat qilib, pul berib, o'sha paytdagi odamlarni qo'llab-quvvatlagan. Leninni qo'llab-quvvatlaganlar shular. Shular qo'llab-quvvatlagan. Stalinni qo'llab-quvvatlaganlar shular. Kim berdi yerni? Falastinni kim berdi yerni? Stalin bergan. Saudiyani qo'llab-quvvatlagan shular. Mana o'zi ozgina yahudiylar, yerda ham narsa yaxshi yo'lda, ko'rilgan xolisi bor, lekin butun dunyoni qo'lga olishga harakat qilgan, shu kunda ham harakat qilyapti. Ularda asosiy fundament nimadan iborat? Shu ta'lim sohasida nimalarga ular e'tibor beradi? Xabrun minan nas deydi Alloh taolo Qur'onda. Va hablum minallohi va hablum minan nas. Ana shu oyatni o'qisangiz tafsirda bor shu gaplar. Ular o'sha odamlardan bo'lgan kuchni bir joyga birlashtirib qilyapti-da bu ishlarni. O'sha dastak to'xtasa, hamma narsa to'xtaydi. Dastak to'xtasa, hamma narsa to'xtaydi. Qarang-da endi Rossiyadagi, SSRdagi jamiyatni, Turkiya mamlakatlari, Arab jazirasini Angliya o'sha paytda qo'liga olgan. Ularni ham finansyorlari shular. Angliyadan o'sha 007 kinolar bor-ku, ha? James Bondlar. James Bondlar o'shandan ilhomlangan anaqalar. O'sha arabistonlik Lawrence. Shular arab jazirasiga borib, arablarni
İçide ularga şunaqa fikirlerini tarqatishgan. Sen Arapsan, sen oliy irqsan, katta dining Arab tilida, Qur'oning Arab tilida, payg'ambarning Arab tilida. Nimaga turklarga bo'ysunasan? Sen bo'lishing kerak deb odam qidirib Muhammad ibn Saud topishgan. Uni qo'lida 600 ta 800 ta askari bo'lgan, ya'ni qaroqchisi. Ozgina bolasi bo'lgan. Bular bilan borib Madinaga hujum qilib, ya'ni Usmoniy chegaralariga hujum qilgan odamlar. Bularning ideologlari Muhammad ibn Abdul Vahhab. Men masalani bu tomonini siyosiy tomonini aytayapman. Kitobiga kirmayapmiz hozir. Voqealikni, jarayonni aytayapman. O'shalar shu ishni amalga oshirib, oshira olmay, qiynalib, tortina olmay turgan paytida kelib turib, biz oldingidamiz, g'alza bosdi ishga. Qancha pul kerak deyishgan. Bosdi ishga. Qurol berishgan, aslaha berishgan, hamma narsaga harakat qilishgan. Lawrence turklar bilan Madinani bog'lab turgan temir yo'lni portlatganda arablar bizga yordam berdi degan. Ha Makka mukarramada sahobalarning uylari, tarixiy osori atiqalar, Madina Munavvarada sahobalarning uylari hammasi vayron qilingan. Yani buzib tashlandi. Kerak emas deydi, to'g'rimi? Lekin Lawrence'ning uyi muzey. Hozir. Ikki qavatli turibdi. Lawrence'ning uyi. Muzey. Gertrude Bell, oldin ham aytganman. Gertrude Bell. Bu ham Oxfordda birinchi bo'lib o'qigan ayol. Birinchi bo'lib o'qishga kirgan ayollar ichida. Birinchi bo'lib imtiyozni bitirgan ayol. Bu ayol kelib Lawrence'ni ma'naviy onasi. Eri yo'q. O'sha ersizlikdan o'lgan, o'layotganda ham kasali shundan bo'lgan. Depressiya bilan o'lgan. Lawrence'ni ma'naviy ma'noda qo'llab-quvvatlagan. Iroq davlatini chegarasini Bertruda Bertsizga. Ertalab nonushtada qahva ichib turib, bugun ajoyib havo bo'lyapti, Iroqning chegaralarini chizib o'tiribman deb dadasiga xat yozgan. Sharif Husayn degan odam bo'lgan. Abdulhamid xonning o'rniga bunga taklif qilishgan, xalifa san bo'l deb. Yangi taklif qilinsa, kuchli figurantni yo'qotgandan keyin bu kerak emas u. Buni yo'qotishlik uchun bitta muqobil xalqni aldash uchun buni chiqarishgan. Bu odam boshida rozi bo'lib, xalifa bo'laman deb o'ylagan, keyin aldanganini bilgan. U singlisining eri bo'lganmi? Abdulhamid xon? Yo, boshqa xalastilik odam bo'lgan. Arab bo'lgan bu. Bu Husayn Sharif, ya'ni Qurayshdan. O'shani ham urg'u berishgan. Bag'dodiyni Quraysh deyishdi-yu, eshitdi. Xuddi shu ishni o'sha paytda qilishgan. Husayn Sharifning o'g'li bor. Oti Faysal. Faysalni Suriyaga amir qilib Gertruda Bell tayinlagan. Suriyada amir bo'lib turgan paytida Suriyaning aholisi uni qabul qilmagan. Biroz maishat parastroq odam bo'lganda. Uni qabul qilmasdan ag'darishgan, ag'darib o'tishgan. Ag'darib olganda Gertruda Bell uni olib, Iroqni chegarasini chizib, Iroqqa podshoh qilgan. Xotinni qilayotgan ishini ko'ryapsizmi? Bir odamni davlatga amir qilyapti, undan ag'darib olishda bir chegarani chizib, davlat deb e'lon qilib, unga qirol qilyapti. Faysal Ummul Mu'minin deb e'lon qilgan Gertruda Bell'ni. Bu tarix bu. Bugun salafiylikni gapirayotganlar tarixiga bir qarasin. Keyin bizni tariximiz haqida gapirsa, alam qilmaydi keyin. Bizni tariximiz shaffof turibdi nimaligimiz bizga ma'lum. Bularda nimaligi ma'lum emas. Kim turibdi bularning orqasida ma'lum emas. Hozir ma'lum emas, bizga ma'lumda, biz bilib aytyapmiz mana. O'sha siyonizmni kuchi bilan, quvvati bilan qilingan bu ishni. Siyonizm radikal qarash. Hozir kuchi
Köpeyip gitgeni yok yani. Hazır globalistler küçeyip gitti. Hazır gününde kimli kolu da IT teknolojiye bursa uşa. Dünyada başkarış gegemonliğini korga alış hareket edi. Lekin urunuşlar aslında ideolojik cihattan en küçük talimat bilesler mi demek? İslam. Bilemez bunu hemeniz. İslam'dan küçük talimat yok. İslam'ın mensupları aciz bulsa hem, İslam'ın mensupları tarqaq bulsa hem, İslam gayesi barbar galip duruverdi. Allah'ın vaadesi var. Çünkü gaye yaşavçan, Kur'an, köhne hiç kaçan eskirmeydi. Hiç kaçan. Köhneleşedi. Yani kadri aşı bara uğradı. Eskirip kalmaydı. Kadri düşmeydi. Eğer şu İslam'a biz tarqaqlikni barham berib, zayıflikten çıkıp İslamımızı doğru amal qiladigan bo'lsak, biz bütün dünyaya rahmet bo'lamiz. Globalistler eğer kuchini qo'lga olsa, o'zlariga ergashganlarga gina yaxshilik qilamiz deydi ular. Qolgan hammani boshiga balo bo'ladi ular. Siyonistler bo'lsa faqat o'zlarining ergashganlarini o'ylaydi, qolganlarning boshiga balo bo'ladi. Har qanday tashkilotga qarasangiz, o'ziga ergashganni boshiga balo bo'ladi. Qaraydi, boshqaga balo bo'ladi. Lekin islom nafaqat o'ziga ergashgan, butun mahluqotu, jamodatu, nabototda hammasiga rahmat bo'ladi. Tarixda bo'lgan bu. Bugun ham shu. Shuni o'rganishimiz kerak. Buni islomni kuchli ideologiya ekanligini bilgan dushman o'sha siyonizm shu. İslam'ın içinden ideolojik manada parçalaşını haklıydı. Bunlar labbey diyetkenler bugün hizbiler, salafiler, falancılar, pistancılar. Onun namını biz koyuyetkenimiz yok. Kızlar koyuş yaptı. Oşan için eti yap. Biz koyma namini. Sen maturidiye kayın. İhtilafki barhan ver. Doğru mu? Doğru.